Boring, keting o'sha Rossiyangizga. Xotin, xafa bo'lma, 5 yilda qaytaman. Ajiyan, onang eri qani? Ye, mardakcha bir og'iz aytmaysan. Bugun kechga Rossiyaga ketayotgan ekaning. Pochta bor edi, pochta. Boshlandi pochta berishlar. Kelay tog'a. Mana qara, bu noz. Amakining lomkasi tutib devona bo'lib yotibdi. Bormi, aeroportga o'ldirib qo'y mana. Yengil parvoz, sog' bo'l. Xo'p, bo'pti. Voy mardakcham, Rossiyaga ketyapsanmi? Voy, meni o'g'ilchamga pochta bor. Jumpay paxta olib borasan, oyog'iga kiyib yursin. Zax o'tmasin, xo'pmi bolam? Esalomon, yaxshi yetib bor. Allohu akbar. Boringga shukr a. Xotirjam olib borib beraman. Qaydan eshitdimlar Rossiyaga ketganimni? Mardakcha? Mardakcha. Ha, Rajab tog'a. Yo, qandaysan? Qandaysan? Rossiyaga ketyapsanmi? Ha, ha. Senga pochta bor edi. O'g'ilcham Rossiyada bilasan, men sormaydi yurib qo'y, bosib bosib jizayman. Xo'p, xo'p, tog'a. Bo'pti. Легкий parvoz. Xo'p, rahmat. Onasi, bilaman mendan xafasan. Lekin men ham o'zimni o'zim ketayotganim yo'q. Shu ro'zg'orimizni yaxshi qilish uchun ketyapman. Ozgina sabr qilgin. Man-ku sabr qilaman. Lekin qizingizga nima deb ketmoqchisiz? Qizim, sen aqlli qiz bo'lib o'tirgin, xo'pmi? Men boraman, kelaman, kelgandan keyin senga o'yinchoqlar, shokolad olib kelaman, xo'pmi? Bo'pti, пока пока. Bo'ldi, bo'ldi. Orzulardan kechishga majburlar hayot. Chunki ular kulishi uchun mas'ul inson sen. Oilam orzusi uchun bugun bir chetda o'z orzularidan kechgan o'sha men. Har bir musofirning ortida ko'z yosh to'kadigan jajji yuraklar bor. Eng og'ir yo'l farzand ko'zidagi sog'inchni ortda qoldirib ketish. Manga qarang mardakcham, Rossiyaga ketganingizga 5-6 oy bo'ldi. O'ngga chapga yursangiz birdan falakatini urishini bilasiz, a? Ha, bilaman, xotin, bilaman. O'ngga chapga yurganim yo'q, to'g'ri yuribman. Linchalaringizni o'ylab bosing. Bo'pti, связь daman. Bo'pti. Мардакчан, Да. давай прогуляемся. Давай, jon, давай. Aynan белый роза. O'lay, mardakcham nimanidir boshladi-yu. Машенька, я люблю тебя, я тебя медведь. Ты очень красивая девчонка. Ты очень лепешку похож. Hey! Ana! Bu mardak aniq nimanidir boshlagan. Любимая, сейчас на дома Кыргызский. Один глоток романтичный чай попью, а? Давай, заходи, заходи. Aynan белая роза. Hey, uyim ham yonib ketdi. Aytdim-ku palakat uradi deb. Ey, bekor qildim-da.